Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga oddiygina uy sharoitida hammabop tez tayyorlanadigan bilinchigimizni ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun bizga kerak bo'ladi 1/2 litr sut, un, shakar, iste'mol sodasi, tuxum hamda 1/2 piyola yog'. Iste'mol uksusi, ya'ni olmali uksusimiz kerak bo'ladi. 2 dona tuxum chaqib olamiz tuxumimizni. 1 dona tuxum qissalarini bo'ladi. Tuxumimizni yaxshi aralashtirib olamiz. 1/2 choy qoshiq iste'mol sodamizni yaxshilab yoyib olib, 1/2 choy qoshiq iste'mol sodamizga ozgina 2 tomchigina uksus solib, iste'mol uksusidan solib o'ltirib olamiz uksusga. Choy sodamizni ham uksusga o'ldirib oldik. Endi so'ngi 2 choy qoshiq shakar solib yuboramiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Endi esa 1/2 litr sutimizni qo'yamiz. Aralashtirib oldik. Qoshig'imiz uchida ozgina tuz solib yuboramiz. Tuz esimizdan chiqdi, aytib o'tish. Yaxshilab aralashtiramiz aralashmamizni. Endi esa unimizdan solamiz. Unimizni o'ziga moslab mo'ljallab solamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Eslatib o'taman, hurmatli kanalimiz a'zolari, sutimiz qanchalik sovuq bo'lsa, shunchalik bilinchigimiz chiroyli chiqadi. Iloji boricha o'rta me'yorda qilamiz. Suyuq emas, quyuq emas tayyorlaymiz. Mana azizlar, bilinchik xamirimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Endi esa unga 1/2 piyola yog' qo'yamiz. Hamma masalliqlarimizni tayyorlab bo'lgandan so'ng oxirida 1/2 piyola yog'ini solamiz. Endi esa yaxshilab aralashtiramiz. Eslatib o'taman, bilinchigimiz xamiri qancha dam olsa, shuncha chiroyli chiqadi. Xamirimiz ham tayyor. Endi esa xamirimizni 20-30 daqiqa tindirib, shu holicha qo'yib qo'yamiz. Mana azizlar, bilinchik xamirimiz ham tayyor bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, silliqqina, chiroylikkina xamir bo'lib tayyor bo'ldi. Endi esa uni pishirishni boshlaymiz. Birinchi gazimizni yoqib, skvortkamizni qo'yib olamiz hamda skvortkamizni ozgina yog'lab oldim. Sizlar ham ozgina yog'lab olishlari kerak bo'ladi. Mana bilinchigimizga bir cho'mich, sina bir cho'mich solib aylantirib olamiz.
pişirib olamız. Eslatib o'taman. Pişirayotgan tovamız, skavorkamız qizib ketmasligi kerak. Ozgina pasaytirib pişirib olamız. Xuddi shunday ko'rinishda pishirishni davom ettiramiz. Mana birinchigimiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni ichiga qaylasini tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga 2 dona kattaroq kartoshka, 2 dona o'rta holda piyoz hamda ozroq go'sht kerak bo'ladi. Qozonimizni qo'yib unga ozroq yog' solamiz. Yog'imiz qizdi. Birinchi bo'lib go'shtimizni solamiz. Piyozimizni solamiz. Piyozimizni ham chalaroq qilib qovurib olamiz. Endi esa kartoshkamizni solamiz. Xohlasalaring tabga ko'ra ko'katlar ham qo'shishlaringiz mumkin. Mazali ta'm beradi ko'katlar ham. Tuz solib, endi esa ziravorlar solamiz. Biroq peripirani ham solamiz. Aralashtirib. Past olovda dimlab qo'yamiz. Mana qaylamiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni tovachaga solamiz. Bilinchigimizni xuddi shunday ko'rinishda o'rab olamiz. Ichiga ko'proq masala qo'ysak shirinroq bo'ladi. Xuddi shunday ko'rinishda davom etamiz. Bilinchigimiz ham tayyor bo'ldi. Mana sizlarga yoqqan bo'lsa, tayyorlab ko'ringlar. Juda ham mazali, yoqimli ishtaha.